Aziz do'stlar, qaranglar, как раз ustuna kelibmiz. Balon bozordan yana diska xarid qilgan mijozina как раз. Zo'r. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz yurtdoshlar. Biza bugun Balon bozoriga keldik. Yangiliklarni zo'rini qilibdilar, aziz do'stlar. Ro'za Ramazon oyi munosabati bilan, aziz do'stlar, zo'r yangiliklari bor ekan. Har bir odam, masalan, mashinada diska balon sotib oldi, komplekt, to'g'rimi? Shulara o'zini sovg'alari bor ekan, aziz do'stlar. Oddiy, masalan, komplektidan telefon, холодильник gacha bo'lgan sovg'alar bor ekan. Hozir sizlar bilan batafsil ma'lumotlarni bir qator ko'rib tanishib chiqamiz. Balon bozor neda degan yurtdoshlarimiz uchun aytib o'tamiz. Так, Omad to'yxona yonidan kelaverasizlar, aziz do'stlar. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz biladi, Oxunbob masjidi yonidan girib kelaverasizlar. To'yxonada o'tasizlar, svetoforda o'tib kelgandan keyin, aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek Balon baza deb yozilgan katta, bu yana ketaman desangizlar, Chalishga ketadi yo'l. И Chalish bozorini to'g'risida joylashgan bo'ladi bizani bu Balon baza, aziz do'stlar. Hammangizni kutib qolamiz. O'zingizga yoqqan diska balonlarni olishlaringiz mumkin bo'ladi. Shuni o'zida taqib ko'rsatib beradilar, aziz do'stlar. И ma'qul bo'lsa olaverasizlar, aziz do'stlar. Asa sizlar bilan hozir narx-navosini, nechik balonlar ketib turibdi, ходовой lari, qaysi diskalarni tavsiya beradi ekan. Hozir shuni sizlar bilan birgalikda ko'rib tanishamiz. Ketdik esa. Bismillah. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Sog'liq yaxshimi? Harman, yaxshi yuribmisiz? Shukr, astag'firullah. Yangiliklarni zo'rni qilibsizlar-ku. Avoy, hammasi shu mijozlarimiz, obunachilarimiz, Zo'r. Ajoyib. xalqimiz uchun. Asa birinchi sovg'adan boshlaymiz, tushuntirib berasizmi yo balonlarni narx-navosini, diskalarni tushuntirib berasizmi? Birinchi chetdan boshlab beramiz. Boshda salomlashib qolaylik. Assalomu alaykum hammangizga. Bizani ko'rib turgan, tanigan, bilgan hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Xudo xohlasa sizlar uchun bonus tariqasida shunday narsa tashkil etdik. Bu narsamiz bir komplekt toza balon yoki bir komplekt diska oladigan bo'lsa, lototronni aylantirib, lototronni ichidan bir dona kupon oladi. Kuponda sovg'a yozilingan. 800 ga yaqin sovg'a, hammasida sovg'a bor kuponda. Hammaga yetadi shunda. Ava, 800 ga yaqin sovg'a bor. Misol uchun har kimni Omadina qarab. Ava, nasibasiga qarab sovg'adan utmadim deganda balon bozani sovg'a набор idan bir komplekt utishi mumkin. Qiymati 100 ming so'mga teng bo'lgan sovg'a utadi. Utmadim deganda bu Kamida. Ava, bu bonus sifatida, masalan, bu yerda dominant pultlarimiz, keyin monitorlarimiz bor, test CC3, video registrator, keyin uyga kerak bo'ladigan blender, silender, холодильник, televizor, xullas 800 ga yaqin. Televizorlar ham bor, eng? Ava. Холодильник ham bor ekan. Ana Tefal, ana bu yon tarafda микроволновый, har xil nalar bor ekan. Pechlar, do'stlar, uyga ketadi. Ham uy emas, ana mashina, balon, diska qo'ygandan keyin и balkim kimdadir shuning kameralardir, kimdadir yana dominant, yana Tesla monitorlar kerakdir. Bular ham обязательно zo'r sovg'alar, zo'r bo'pti. Shunda mana o'zini diska balon sotib oladi, komplekt, to'g'rimi? Ava, bir komplekt toza balon yo bo'lmasa bir komplekt diska sotib oladigan bo'lsa, bu bonus sifatida beriladi. Bonus Bu ya. yerda Diskani ustuna baho qo'yilib, Ha, yo'q, narx yo'q. tekshirib, Yo'q, uni yo'q. emasmi? Buni o'zi aslida bizlar, masalan, mijozlarimiz, masalan, kelgan vaqtda bizani baholarimizni biladi-ku, ma'lum miqdori, masalan, ko'p odam biladi, например, yo bo'lmasa telefondan so'rash ham mumkin. Ha, shunday. Endi narxlarga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi chetdan tushuntirib o'tamiz. Asa bir tushuntirib bering. Qaysi Так, bu diskalarimiz toza polkamizda keldi? 15 размер dagi diskalar joylashgan. 15 размер da Cobalt, спец varianti, yangicha varianti. Keyin спортивный diskalar qiziqadigan uchun спортивный diskalar ham oldirib qo'yganmiz. O'zi qaysi mashinalarga to'g'ri keladi bu? Tavsiya berasiz? Bu yerda To'g'ri. yengil mashinalar, masalan, Spark, Nexia, Cobalt, Gentra, 12 lara tushadigan 15 размер dagi diskalar bular. Lada shu mashinalardan tushadi. Endi kimga qaysi diska yoqadigan bo'lsa, narxi 3 million 200 ming so'mdan. 3 million 200 ming so'm. 2 million 700 ming so'mdan 3 million 200 ming so'mdan bor narxi. Ha, ha, ha. Masalan, bular 2 million 800 ming so'm. 2 million 800 ming so'm komplekti. 4 4 tanasi. tanasi. Ava. Cobaltni lyuks kopiyasi bu 3 million 200 ming so'm. Bu diskani lekin 2 million so'mlik ham bor. Buni lekin undan yo'q bizada. Bu original lyuks kopiya hisoblanadi. Laklari, kraskalari, качество si birebir ishlanganda. Ava, качественный narsa. Keyin спортивный diskalar bular 3 million 200 ming so'm. Hostellara to'xtalsak, bular 3 million atib beramiz. Bundan boya спортивный diska. Ha, buni hozir o'zlaringiz qo'yib yuribsizlar-ku, kunda bir kamida 3-4 mashina qo'yib ko'rasizlar. Qaysi mashinalarga tushganini, tushmaganini o'zlaringiz ham tavsiya berasizlar, to'g'rimi? Ama mesela misol uchun mashin bilan gap, og'a, shuni menda Spark bor, Spark'ıma diska qo'ysak edim. Men o'zim o'ylanib turibman. Qaysidan qo'ysa tavsiya etasiz desa, muammo yo'q, keladi balon bilan, masalan, misol uchun aytamanda, ishi diska Spark'a нормальный tushadi, balon bilan qo'yib ko'ramizmi, ko'rasizmi deb bir danasini balonda qilib mashina kiyizib ko'rsatamiz. Agar klientni o'zine yoqadan bo'lsa, keyin narxini yana sunnati uchun o'tib beradigan yerlari bor. Zo'r. Masalan, hozir ko'pchilik hozir bida bir qo'shira ko'rinadi-ku hammasi. Mashina taqib ko'rmayincha bilib bo'lmaydi. Shunda sizlar mashina taqib berish ichida bo'ladimi, nechik bo'ladi? Ava, u бесплатный. Бесплатный. Ava, u mashina taqib, misol uchun любой odam masalan mashina qistirajak, vitrinada turgan vaqtda qo'shira ko'rsatadi diska. Mashinada qilgandan keyin yarashmasligi mumkin, to'g'rimi? Shuning uchun To'g'ri. balon bilan taqib ko'rsatamiz, ko'ngli yoqmasa boshqa variant ko'rsatamiz, shunday. Zo'r. Так, Ay, 16 during, lik. during. Shuni общий bir diskani shunday ko'ring. Agar dana qaysi ma'qul bo'ladigan bo'lsa, shuni narxini so'rayman desangizlar, Telegramdan yozsangizlar bo'ladi. Shuni shunday belgilab, Ava, Telegramdan ya bo'lmasa Instagram platformasidan ularni qo'ysa bir narsadan yana bir. Agarda shu mashin sohasi bo'yicha diska, balonni qiziqadigan odam bo'ladigan bo'lsa, Balon bazani Instagramdagi profilini ulanib qo'yadigan bo'lsa, kundalik mashinlarni nechik diskalar qistirilib turibdi. Ha, qo'yilib turganlarni Ava, ko'rsatasizlar. nechik balonlar sotilib turibdi. Bo'ldi. Balonni qistirgandan keyin nechik turib turibdi. Masalan, shaharda yurgan Gentra, Cobalt ya bo'lmasa BYD Hallara ya BYD chempionlara nov balon qistirilib turibdi. Nechik Ko'rib balon boradi. ava ma'lumot o'rnida ko'rib borsa bo'ladi. Istoriyada qo'yib boriladi. Undan tashqari istoriyada misol uchun любой balonmi, diskami bonus sifatida aksiya bahodan qo'yib borib turadi. Ha, aksiya ham kesib turadi. Ava, Har vaqtdan aksiya ham ava, berib istoriya ko'rib yurgan mijozlarimiz uchun arzon bahoda yechib olingan diska balonlar ya bo'lmasa balon ya diska qo'yib turadi. U narsa ham bor. Zo'r. Zo'r gap, aziz do'stlar. O'zlaringiz masalan planlashtirib kelaverasizlar, ko'rib, bu ish yoqdimi deb kelaverasizlar. Masalan, sizni mashinangiz ham xuddi shunday, masalan, Gentra, qora Gentra diskalar tushib turganini ko'rasizlardan kelaverasizlar. И keyin hozir ishida ko'rsatgan assortimentlarni ham, aziz do'stlar, o'zingizga belgilab, istoriyada yozasizlar yoki bo'lmasa o'zlarini direktini yozasizlar. Necha so'm narx navosi, shunga qarab sizlarga javob beraveradilar. Bo'ldi? Так, bu polkamizda 16lik diska bir xatari. Bular Nexia, Spark, Cobalt, Onix, Gentralar uchun 16lik. Keyin bani o'zi 17lik ketadi. 17lik. 17liklarimiz 4 million 200 ming so'mdan 5,5 milliondan bor 17liklar. 5,5 milliongacha bor. Ava, 17liklar. Zo'r. Keyin banda 19lik joylashgan. Endi asosan bir narsadan og'a. Masalan, diskani aytdim-ku, vitrinada ko'rgan vaqtda yoqishi mumkin, lekin mashina qistirgandan keyin boshqa narsa bo'lishi mumkin-da. Shuning uchun mashinalar bilan kelsangizlar qo'yib ko'rsatamiz ustunda. Qaysilari toza keldi endi? Toza keldi, eng oxirgi keldi, yana bu BMW dizayn bo'lib turibdi. Qora diskalar. Qora diskalar yana urfa chiqadi. Ha, keyindan aytacak edim. Hozir Cobalt'da Midnight diskaga tutdi-ku. Bu diskani bizada qo'yib olinganlar ham bor, chiqib turganlar ham bor. Narxlari arzon chiqadi. Agarda o'zlarida turgan silver цвет diskalaringizni topshirib, qorasidan qo'yacak bo'lsangizlar ham bemalol murojaat etaverasizlar. Bu narsa nima bo'ladi? Masalan, diskani qo'yib olinganlari narxlari har xil chiqadi. Tozalari 3 million 200 ming so'm. O'zlaringiznikini topshirib ustuna necha so'm beraman desangizlar, misol uchun o'zlaringizni состояния sidan gap chiqadi. Средний shu 1 million 200 800 ming shunday atrofi aylanadi bahasi. Ha, ustuna beradigan puli. Ava, ustuna beradigan puli. Lekin diskalaringiz ko'naroq bo'lsa yana ko'proq bo'ladi. Lekin bu narsani ham ma'lumot o'rnida aytib o'tdik. Keyin balonlarga to'xtaladigan bo'lsak, bu polkamizda 15 razmerdagi balonlar joylashgan. Cobaltdan boshlaymiz. Cobaltda 205 70 15 Kentara bor. Bahasi tez aytib o'taveraman. Bahasi 680 ming so'm. 205 65 15 Grand Truck немецкий texnologiya bo'yicha premium klassda chiqadigan archa dishchi balonimiz. Bir narsa eslatma o'rnida eslatib o'tamiz. Bilganlari eslatma bo'ladi. Archa balon qistiradigan bo'lsangiz, ko'p odam archa balon qistiradigan, archa balon bo'lmaydi, ikki ham boshni yeydi deydi-ku. To'g'ri u gap. Lekin archa balon bilan asimetrik balonni o'rtasida farq katta. Foydalanish dasturida. Archa balon qistiradan bo'lsangizlar, archa balonni yon tarafi yotiqligini hisobona, suv yon tarafına kesishini hisobona 4000-5000 kilometrdan перекидка bo'ladi. Orqa elda ikki satiladi 4000-5000 dan. Asimetrik protektorlar 8000-10000 dan bo'ladi. Shunda archa balonni to'g'ri foydalanib biladigan bo'lsangiz, sizlarga archa balon ham kilometr нормальный beradi. Нормально. Endi archa balondan turi ko'p lekin-da. Har xili bor. Avan. O'zingiz ham Grand Truck qisib berdik, yumshoqligini ich. Yo, zo'r, ajoyib. Нормальный mi? Zo'r, hazzamak. Balandligi 45 tutdi bo'lmasa. Yumshoqlik закон. Так, bu bahasi 675 ming so'mdan chiqadi. Keyin 205 65 15 Max Cruise qolipi, masalan, manga elliroq yani kuzovni ichi krelni polni beklanib elliroq balon ko'rsat desa, buni tavsiya etamiz. Bunda diska gizilgani bor buni. Nima qarang. Qolip ulu ishlangan bo'ladi, lekin balonni kirrasi bor. Kirrani ishlatadi desangiz, kirrali balon qo'yadigan bo'lsangiz, развал балансировка yaxshi ishlaydi. U degani balonni umri uzoqroq bo'ladi. Diska защита lar u ishlangan, undan tashqari diska защита ni ichi sim emas, tros bilan bo'ladi. Buniki. Ama o'zi premium klass balonlar tros oladi-da. Yumshoqligi zo'r. Protektorlari iri ishlangan. Ko'p odam iri protektor yaxshi ko'radi, iri protektor qo'yaman desa, Zo'r. Max Cruise qo'ysa bo'ladi, 675 ming so'mdan chiqadi bahasi. Yurishlari ham zo'r. Ava. Keyin Mustang. Ko'pchilik biladi, Mustang kilometrni o'zi hozir пик a chiqargan, eng zo'r kilometr beradigan, ham yumshoqligi zo'r bo'lgan Mustang baloni. 650 ming so'mdan chiqadi. 650 ming so'm. Ava, Bu 4 tanasimi yo birsi bo'ladi? Bir danasi Bir dana. 205 65 15 размер i. Keyin bana ketamiz Sunfun 305 65 15. Ko'p odam biladi, avvalgi Hashland bor edi, bilsangiz. Shu balondan hozir Sunful bo'lib chiqib turibdi. Bahosi 600 ming so'mdan chiqadi. 600 ming so'm. Ava, bu narsani aytib turganim ichida установка, балансировка xizmatlari бесплатный и bonus ham bor. Oo, и подарка lar ham, ha? Ava. Zo'r. Keyin зимний balon desangiz, зимний balon ham bor. Зимний balon ham. Keyin 195 65 ga to'xtalamiz. Endi 195 65 15 Mustang 600 ming so'mdan chiqadi. Keyin Delmax 195 55 15 kilometr oz beradi. Sparklar 55 lik qo'yaman qo'shilay tursin desangizda, bahosi 600 ming so'mdan chiqadi. Keyin iLink 525 ming so'mdan chiqadi. Biz 550 dan sotib o'tiraylik, 525 ming so'mdan beramiz. Установка балансировка lar ichida. Keyin Mustang 600 ming so'mdan chiqadi. 195 65 15 ham, 60 15 ham 600 ming so'mdan chiqadi. Keyin 195 60 15, 195 65 15 Sunfulla 550 ming so'mdan chiqadi. 550 ming so'm. Установка балансировка lar ichida. Keyin 14lik 185 65 15 Max Cruise 675 dan 575 dan chiqadi. Mustang 550 ming so'mdan chiqadi. 195 185 65i 185 70i 550 ming so'mdan chiqadi. 550. Keyin archa balonlardan 185 70 Nexia'lar qistiraman desangizlar, bularning bahosi 600 575 ming so'mdan Nexia chiqadi. ikkalari, uchlarami? Nexia, ava, Nexia uchlari, Nexia ikkilari 185 70 qo'yadilar. Keyin Cobalt 205 70 15 Mustang qistiraman desa 650 ming so'mdan chiqadi. 600 ming so'mdan Formula Comfort asosan yuk uchun tavsiya etiladi. Bular chiqadi. Keyin 15liklar, 14liklar bo'ldi. Keyin hozirgi kunda eng hadoy bo'lib turgan 12, 13 Damas, Matiz shular qistiriladigan narsalar. Так. Damaslara boshlaymiz. 13lik Tunga Zodiac qistiraman desa 300 ming so'mdan chiqadi danasi. 300 ming so'm danasi. Ava, российский balon. Keyin Mustang'i 500 ming so'mdan chiqadi danasi. 480 dan qilib beramiz. Uning ichida установка, балансировка bonuslar ichida. Keyin Sunful 450 ming so'mdan chiqadi. 175 70 13 Mustangni 13 165 70 13 Matizlara bo'ladigan размер i 470 ming so'mdan etib beramiz. 470. Ama 12lik ham shu 480 ming so'mdan Kelishtirib chiqadi. bering, naqd pul deydi ularnikilar, yana ham kelishtiramiz Farqi yo'q, yo'q. Bu Ha, bir boladan xil baho. bahosini aytib turibman. Bizada mendan qarang. Masalan, kelindi, ish vajina 500 ming so'm 480 ga kelishildi. Установка, балансировка bonus ichida, lekin kreditga chiqarjakman desa, uni ustiga yana biza ustama qo'shib. Chiqarib beramiz. Shu aytilgan baho chiqarib beriladi. Misol uchun 3 oy oladigan bo'lsa, uzum nasiyadan 3 oy oladigan bo'lsa, limiti bo'lsa, to'liq tushuntirib turibman. Limiti bo'ladigan bo'lsa, foizsiz chiqadi. Foizsiz. Ava uzum nasiyadan 3 oydan foizsiz olib biladi, limiti bo'lsa. O'zi 6 oy, 12 oy bo'ladigan bo'lsa, ular o'zi ustamasi bor ustunda. U yo'g'ini siz emas, uni ne qo'yadi uni? Uzum. Ava firmani o'zi qo'yadi. Masalan, sizlar plastik bo'lsa, plastikni gaplashib turibmiz. Yo'q, menda plastik yo'q, nishon bo'laman desangizlar, bir dona pasport evaziga 1 oydan 12 oydan olsa bo'ladi. Olsa. Lekin 1 oydan 12 oydan pasport oladigan bo'lsangiz, ustamasi bor, uni biza qo'shimiz. Uni kompaniyani o'zi qo'shadi. Bu narsani chala vaqtda oladi hozir. Tushunarli. Shunday masala. Keyin ercha qo'yaman desangizlar, erchani 12liklarini makkab ko'pmiz. Bahosi 450 ming so'mdan chiqadi. 175 70 13 ham bor, 165 70 13 Matizlar uchun ham bor. Bu razmer ko'p odamda yo'q. Damas 12lik ercha qistiraman desa, Delmax. Lekin yomon yumshoq balon, lekin o'zim ham yaxshi ko'raman bu balonni. Kilometr oz beradi, to'g'risi, lekin yumshoqligi zo'r. Uyda ham zo'r bo'lib turadi. Ava, yumshoqligi zo'r. 12 Damas ham bor. Naya Matiz qistiraman desangiz, 165 70 13 ham bor. Keyin Grand Truck 13 razmer, 175 70 13. Bularning bahosi 550 ming so'mdan chiqadi. Keyin зимний balon qistiraman desangiz, зимний lar ham bor. Qiziqqan mijozlarimiz uchun. Necha so'm u? Зимний balon 550 ming so'mdan chiqadi 550 ming. Donasi. Keyin 18lik, bu yoqdan 17lik o'tamiz esa. 17 asosan Tracker, hozir Kia Sonet, shularga qo'yib turibdi. Kia Sonet'a 225 60 qo'yib berib turibmiz. Shayba bilan qo'ymasa deyadi u razmer. Shuning uchun aksariyatda 225 55 17 qo'yib beramiz. Ha, to'g'ri tushadi shunda. Shunday. Zo'r. Narxlari? Так, narxlarına to'xtaladigan bo'lsak, narxlari modeline qarab har xil firmalarniki bor. Masalan, Michelinlar bor. Bular Michelinlar sal qimmatroq chiqadi. 225 65 17 razmeri bor. Keyin hozir ko'p odam razmer topolmaydi, Sportage. Sportage. Ava balon topolmaydi-da. 245 65 17 bulardan ham kap qo'yganmiz. Keyin trekkerlarga balon qistiraman desangizda, 850 ming so'mdan boshlanadi. 850 ming. 850 ming so'mdan Donasi. 1 million 200 ming so'mdan bor, ava modeline qarabda. Lekin eng sifatli, eng konkret narsa. Keyin Captiva 18lik balon qistiraman desangiz, Captiva, Monza diska qistrasangiz, ular ham variant yetarli. Zo'r. Ular ham bor. Ular ham shu 850 ming so'mdan 1 million 300 ming Bundan shuni so'mdan bor. oladi. Balonni o'zini oladi. И Bir komplekt ava. bir komplekt olsa, подарка ni ham olib ketib biladi. Baravar. Ava barabarni aylantiradi, подарка si. Shu masalan shuni olgan vaqtimda. Ama qarang, endi bir narsa ham bordan qarang. Ava. Masalan, mijoz keldi, Ava. dan 13lik vaj oldi. Ava. Bu diska balon 2 million bo'ldi. Ava. Lekin bu yoqda 4 millionlik sovg'a utish ham mumkindan, tushundingizmi? Ha, shuni aytaman-da. Ava, Masalan, undan ham bor. yo'q, masalan, olganına qarab подарка beramiz degan gap so'z yo'q. Yo'q, o'zi ularni Masalan, 2 million balon oladi, balkim холодильник yutib ketar. Balkim televizor o'tar, balkim telefon o'tar. Ana shunday vajlari bor. Keyin hozirgi kunda Econex, BYD Champion, BYD Han, BYD Chazor. Ashular ham variant ko'p. 19lik variantlarimiz ko'p. Qarang, xohlasa archa bor. Asimetriklarning turlari bor, har xillari bor. Masalan, hozir BYD ga balon qo'yaman desa, 1 million so'mdan 1 million 400 ming so'mdan balon bor. Balon. Variant. Variantlar. 5-6 xil variant bor, variant O'zi har xil. yaqqanini ko'rsatib Ava, berasiz. Sifati bizada nima bu narsalarni arzoni bilan qimmatini разница sini tushuntirib beramiz. Qaysini tanlashi o'zina bog'liq. Albatta. Bu o'zina bog'liqdan qaysisini bog'liq. qo'yaman desa shundan. Keyin bu yoqda qo'yib olingan diska balonlarimiz ham bor. Ularni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, запаска hozir BYD, ya'ni elektromobillarda запаска yo'q-ku. Запаска yo'q. Ko'p odam запаска kerak desa, штучный diska balonlarimiz ham bor. O'nga. Штучный ham bor. Ava, ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, штучный ham bor. Masalan, Champion, Han, orga BYD, Yuonabniki ham bor. Yuana, ular hamma standart beriladi. Ha, standart. Tushunding. Так, qo'yib olingan diskalarimizdan ishi diskani boqang, birinchi marta yana yodimda, adashmasam 2,5-3 yil oldi o'xshaydi. Birinchi marta bu yerga girgan vaqtimda hozir nali Xivoli bir клиент a 8,5-9 million atrofi berildi. Заказ oldirib berdik. Shu diskani 8,5-9 million atrofi boradi. Diskani o'zi. Diskani Hali o'zi. balonsiz. Ha, Hozir endi vaziyat tushib botir-ku. Narxlar tushdi. Ava, narxlar zaxun tashlan. Bu 17lik diskamiz Gentra Epikalarga bir tushadi. Diska baloni bilan 3 million 200 ming so'm. 3 million 200. Ava. Mashina. Yo'q, men yana diskasi yoqdim. Ay, shu bu ishni olaman. Yaxshi, mana ballon tozalab ber desangizlar, tupuraverasizlar. Ama balon toza balon xaridadi, balon ketaveradi ozgina. Yo'q desak, shuni o'zini oladi. 3200. Tushundim. Zo'r. 3200 ming so'm. Gentralaga tushadi, Epika tushadi, keyin Formula. Bu Sizniki ham shundan turgani yo'qmi? Yo'q, boshqacha model meniki. Ha, sizniki sal boshqacharoq. Ava. Bu Shunga o'xshab ketadi ekan. 3,5 million diska baloni bilan. 3,5 million. Ava. Keyin hozirgi kunda masalan Cobaltlar shunday narsa bo'lib turibdi. 17lik diska qistirganlar, hozir balon qo'yaman desa, baloni 800 800 850 ming so'mdan chiqadi toza baloni. Ava. Endi men hozir men klientlarning ko'pisini aytaman-da, 215 55 17 chiqadi. Barskoy deyman, yumshoq lekin kilometr oz beradi. Barskoy выгодный tushadi. Agar sana arzonroq masalan 500 550 ming so'mlik balonni o'rta balonni xarid etganda лучше Barsni 1 million 200 ming so'm, 1 million 300 ming so'm paketi chiqadi. Sal yurganlari 1 million chiqadi. Лучше paketidan bu Barsni 1 million 300 ming so'm Bars qo'ygan yaxshi qo'ygan 500 550 ming so'mlik balon qo'ygan. Buning qo'yib olingan diska balonlar bo'yicha bemalol pastdagi nomerlarga bog'lanib ma'lumot ham olishlaringiz mumkin-da. Xudo xohlasa qo'llangancha. Keyin har xil boyan ekan. Har xil diska bor. Onix aytadigan mijozlarimiz uchun o'zida adashmasam 7% so'k ketdim, cho'k ketdi. Ha, yo'q, havo. Mexanikdan 3, avtomatidan 4 pozitsiya, 7 pozitsiyasi Ko'p bor. bo'ladi, ha, Onix'ni pozitsiyasi. Hozir qarang, 4 pozitsiyasida 15 lik keladi. Ko'p odam Premiernikini daqchaq bo'ladi, to'g'rimi? Ha. Agar o'zlaringizda boshqa pozitsiyadagi diska yo bo'lmasa o'zlaringiz diska taqqan bo'lsangiz, Premier pozitsiyadan qo'yaman desangiz, Premierni diskasi ham bor. Onixni. O'zlaringiz Qancha so'm? Bu narxi так, somachakadan bo'lsak 4 million 200 ming so'm aylanadi. 4 million 200. Ava, buni Bu original narxi. Ava original buni 2,5 million 3 millionlik ham bor. Ha. Состояние sina qarab. Toza yurgan, bitta yurgan shunday. Trekkerlar ekan bor ekan. Trekker ham bor, keyin Lekin yo'q. Yo'q, bana 12sini Redline'ini alaman, meniki silver цвет Redline'dan qistiraman desa 1 million 200 ming so'm beradilar, diskasini замен etib beramiz. Ha, tozalab o'rnatamiz. Datchiklarni ko'chirib qo'yib beramiz. Ha. Qora versiyasini. Ko'p odam silver qistiradi, ko'p odam qora bo'lsa, qora qistiraman deydi-da. To'g'ri. Ozgina. Bu variant ham bor. Avan qo'yib olingan diska balonlar bo'yicha pastdagi nomerlarga bog'lanib Telegramdan bog'lansangiz bo'ladi. To'liqroq ma'lumot berib o'tamiz. Keyin bu polkamizda 17-18 razmerdagi Trekker, Kia, Hyundai shu mashinalardan bo'ladigan diskalar joylashgan. Zo'r. Mana narxi necha so'mdan chiqadi? Narxlari 5 milliondan boshlanadi. 8,5 milliondan bor. 8,5 million bor. Har qaysi har xil. Ha. Masalan, shu necha so'm? Bunchalik bu shunda? Bu 18lik bu. 18lik. 6 million bahası. Diskani o'zi. Diskani o'zi. 4si komplekt. 4 savan. Bo'ldi. Yana qaysisini aytib o'tamiz. Yana buni yana Bular 18lik Trekker tushadi, bu ham shu 6 million. 6 million. Bu ham shu 18lik 6 milliondan Keyin chiqadi. bu birinchi turgan. 19lik bular. 19liklar o'zi 9 milliondan o'tadi. O'tadi. Trekker tushadi ular, ava diskani o'zi. Yuqoridagidan ham kelibdi dukona yana. Ava, sportivniy versiyalardan ham keldi. Xudo xolasa, o'zi etapma-etap toza versiyalar har hafta 10 kundan o'zi diskalar ko'payib boradi. Misol uchun, hozir do'konda bor diskalar 2 kundan keyin yo'q bo'ladi. To'g'ri. Balkimdan. To'g'ri. Savdo bu ish Nana qiladi. Katta mashinalar, Tahoe degan mashinalar boshqa. Bu tema bo'yicha ham qaranglar, 21lik, 22lik balonlar bo'yicha ham штучный o'zini родной baloni kerak bo'lsa ham bor. Yo'q bo'lsa qarab topishtirishga harakat etamiz. Üzerimizde yo'q bo'lsa. Yine ayrimlaridan bor. Yo'q toza qo'yaman desa Tahoe ham bor balon. Hozir chiqib turgan Li mashinlarına, Lip Motorslara bor. Hammasidan masalan любой mashinangizda 12 razmerdan 22 razmerdan bu Cherry hozir mashinalar ham ketaveradimi? bor, ular ham bor. Bor. Ular ham bor. Bo'ldi. Keyin orqalarni unchalik razmer ular. Bular 20lik. 20lik diskalar. Bu yerda joylashgan. Damazlar ham ketaveradi, ular bor ekan. Damas'dan bor. Va. Qarang, dizaynni ko'rib olasizlar. Qaysi yoqsa, yangi aytganimizdek belgilab tashlab berasizlar, narx navosi hammasini gaplashaverasizlar. Ama xudo xolasa Damaslar ham 13liklarimiz ozroq qoldi, lekin xudo xolasa bular ham. Ko'payadi. Xudo xohlasa, biz endi katta partiyadan 12 lik kutib turibmiz. Biz yangi yildan oldin заказ qilingani hali kutibmiz, klientlar to'g'risi ko'p Bunchalik hozir? Bular 13. Ha, bundan ham kichisi kelayotir. 12 lik. 12 lik avvalroq bir girizlikdan bir partiya girizib o'tami o'tmaymi ekan deb ozroq girizverdik. Qarasak, talab kuchayib ketdi-da unga. Bir qo'ygandan keyin ko'p odam so'rab boshladi. Yana заказ etdik, endi cho'zilib ketdi. Yangi yildan oldin aytilgan edi, yangi yildan keyin kelishi kerak edi. Endi biz ham kutib turibmiz. 12 lik 13liklari 2 million 200 ming so'm, 2 Komplekt, million so'm, to'rttisi. Ava 4 tanasi. Tushunding. Hozir bizada 13liklar silver цвет. Bulardan bor, 5 yulduz bu bor. Keyin hamma yaxshi ko'radigan Azara bor. Zo'r. Ish variantlarimizdan bor Demirlarni faqat. ichmi demirim bor? Ava bu alyumin bo'ladi. Ha, alyumin. Demir emas. Demir og'ir bo'ladi diska, demir diskada. O'zi avvalroq demir diska ishlatilgan, boshda chiqqanda keyin demir bilan alyumin aralashtirilgan, endi hozir to'liq alyumin. Alyumin yengil bo'ladi-da. Tushundim. Ana shunday. Zo'r. Так, Imron bor ekan yana. 5 yil, ava bular ham qo'shila chiqqan, bahasi 2 million 200 ming so'm. 200. Zo'r. Yana ko'rib turganlaringizdek. Bo'ldimi? Shu yakunlayacak ekanmiz. Ha. Ko'rib turganlaringizdek, aziz do'stlar, bu yerda har xil turdagi. Shunda 13 likdan boshlab to 22, undan ham katta. Ava diskalarimiz 13 razmerdan bo'ladi. 13 razmerdan 22 razmer adam. Undan balanti bo'lsa yoki sizlarga bizning do'konda yo'q boshqacha forjet diskami, konli diska kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerga bog'lanib, to'liqroq ma'lumot olib, rasm almashib, qaysini berajak bo'lsa, заказ ham oldirib beramiz. Заказ ham oldirtiraverasizlar. Ava balonlar Necha kunda keladi u keyin? Заказ endi beradigan bo'lsa. O'zbekiston ichidan olinadigan bo'lsa, 2 kun, 4 kun oralig'i. Yo chetdan olinadigan bo'lsa, o'zi 40 kun adam. 40 kungacha. 1,5 oygacha. Tushunding. Oldirsa Chetdan bo'ladi. olinadigan bo'lsa, o yani ne yapıştı, hech kimda yo'q Hech kimda narsa. yo'q Ava kerak. shunday. Ha, masalan, bir kimlardir sori suyuti kerakdir, kim Ava shunday. boshqacha suyuti Endi u yapıştınsa. Заказ именно narsadan, заказ biza zavodda заказ etsak, zavod baribir kur biza ishimizga qarab turgan emasdan, u baribir uchut atiladi ishlar. Bo'ldi. Shunday bo'ladi. Aziz do'stlar, hammangizni kutib qolamiz. Xudo xolasa, balon bozorga kelasadan o'zingizga yoqqan diska balonni daqiq ko'rib, shuni o'zida ana keyin olib kelsangizlar bo'ladi. Olish tartiblari naqd pul, kredit ham beraverasizlar. Ava. Naqd pul, kredit asosida berasizlar, lekin aziz do'stlar, agar oladigan bo'lsangizlar, shuni o'zida yana ko'rib turganlaringizning подарка larni ham olib kelsangizlar bo'ladi. Albatta, подарка ham zo'r aziz do'stlar. Masalan, 2 millionlik balon oldingizlar, lekin shuni utib oldingizlar. Masalan, ana undan keyin холодильник utib olsangizlar, zo'r variant. Shuning uchun hammangizni kutib qolamiz. Zo'r imkoniyatlar, undan albatta foydalanish kerak. Baribir diska balon olajak olib o'tdi. Olgan vaqtda подарка lari bilan olib kelsangizlar dim zo'r. Bizning niyatimiz o, самый главный klientlarimiz bizdan savdo etgandan keyin bizlarga yaqinroq bo'lsin. Masalan, уже yaxshi sifat bergandan keyin уже odam yana ishonch bo'ladi. Подарка bersangiz nima deydi? Neden baku bir-birlaringizga подарка ulashib turinglar, mehr oshadi deydi-ku. Albatta. Masalan, xalqimizda Ham shunday tavsiya desa, beradilar ava. keyin. Masalan, men o'zim olsam, jo'ram ham tavsiya beraman. Ay, bor. Balon bozorda olinadi, подарка lar ham berib turibdi. Masalan. Bu подарка degan narsa nodan o'ylab chiqildi, o'zi aslida. Bu narsa, masalan, ko'p odam скидка beradi, boshqa beradi-ku. Masalan, biza подарка qo'yib yo sun'iy oshirish niyatida emas. Bu подарка degan narsa klientlarimizni, xalqimizni bir ko'nglini diklash uchun. Bizadan xarid etgandan keyin biza shu odamdan foydalanib turibmiz. Bir yo bizoz keldi va sotdingiz, baribir foydasini ko'rasiz-ku. Bu odamdan bir xursand etib berish niyat shu narsa. Albatta. Bu yerda u gapni qisqasi ya balonni sotib buni ustidan buni xitirchilik yo'q. Yo'q. Bu yerda shu klientni xursand etib, yana shu bizani balon sohasi degan vaqtida bizani shu ko'zini oldiga kelib Balon bozoriga balon bozoriga kelib shu aldamedilar, shu sifatli vaziyatni sotadi degan ne qaldirish. Bo'ldi. Asa hammangizni balon bozorida kutib qolamiz. Kelaverasizlar. Sifatli narsalar kerak bo'lsa, balon diskalar bo'yicha pastdagi nomerlar bog'lanib kelaversa, xudo xohlasa xizmatlaringizdamiz. Mana как раз zo'r. Sovg'a balon bozor tomonidan yaxshi kunlaringizda ishladik. Sog' bo'linglar. Navbat.